Mana. Afg'onga chatishgan. Mana, akalar, qaranglar. Haqiqiy noyob udan boqaman degan. Ikki tishga Ikki tish. Shalpon qulog'idan. Orqaroq ozgina yedim, ko'rinmayapti. Mana, akalar. Qulog'i 20 plus. Mana, akalar, 20. Qulog'i endigini qaranglar, akalar, oldidan mana ko'rinishini qarang. Shalpon 4 quloq. tishga endi chiqadi. Mana shu tish ekan. 4 tish xolos. Qolgan hammasi ikki tish. Qulog'i ham haqiqiy hamda shalpon quloq, qaranglar. Qulog'i ham Shu ham ketadi. 20 plus dedingiz a? Ha, 20 plus. Mana. Qaranglar, akalar, xudo xohlasa. Urg'ochini noyobidan qidirgan obunachilarimizga urg'ochimiz haqiqiy zo'rlarida, velikantlaridan yetib keldi, hurmatli obunachilar. Videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar, akalar. Xudo xohlasa sizlarga chiroyli qilib video обзор ni qilib beramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qo'y chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aka ukalar, akalar, xudo xohlasa bugun biz video съёмка larimiz sizlar uchun Namangan viloyati, Namangan tumani o'sha arzonchi, оптом chi deb nom olgan Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Akalar, videolarimiz yoqsa, bittadan like tugmachasini, akalar, ayamaysizlar. Kanalga obuna bo'lmay ko'rayotganlar, akalar, obuna bo'lib qo'ysalar, akalar, xudo xohlasa mana shunaqa videolar chiqarganimizda, akalar, sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Akalar, qo'ylarda haqiqiy zo'rlaridan, velikantlaridan akamiz Abrorbek olib kelibdilar. Videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Chiroyli qilib sizlarga, akalar, yoritib beramiz. Abrorbek, assalomu alaykum. Murodjon, va alaykum assalom. Yaxshi kelib oldingiz, charchamang. Rahmat. Bugunga xudo xohlasa yana yangi partiya keldi. Yana yangisi keldi. Ha, bugunga dehqondan oldik. Qirg'izistondan o'tganni yemni turganlar. Qo'chqorga tayyor. Qarang, hammasi velikan. Haqiqiy zo'rlardan, akalar. Mana buni qaranglar. Shalpon quloqlardan boqaman deganlarga Mana shuni bitta ko'rsatib beraymi? Shular mana shu qo'ylar. Qo'yni qarang, akalar. Qo'yni qarang. Shalpon qulog'idan. Orqaroq ozgina yedim, ko'rinmayapti. Mana, akalar. Qulog'i 20 plus. Mana, akalar, 20. Qulog'i endigini qaranglar, akalar, oldidan mana ko'rinishini qarang. Shalpon 4 quloq. tishga endi chiqadi. Mana shu tish ekan. 4 tish xolos. Qolgan hammasi ikki tish. Hop, hammasi ikki tishlar. Ha? Bitta ikkita to'rt tish chiqib qolmasa, Yana bitta ikkita to'rt tishi bo'lmasa, undan uyog'i yoshlar kerak. chiqsa birinchisiga to'g'ri ekan. Mana qarang. Qo'yni qarang. Jonivorni qaranglar, горбонос larni Mana qaranglar. ikki tishga endi buzyapti. Endi buzyapti ekan jonivor. Afg'onga chatishgan bo'lishi mumkin. Go'shtlarni qaranglar, kassaklarni qaranglar, akalar. Orqalarini qarang, afg'on dumbaga o'xshaydi. Haqiqiy Chatishgan bo'lishi mumkin. noyobidan, go'zaldan boqaman deganlar, akalar, bugun aloqada bo'laverasizlar. Haqiqiy qo'yni gullaridan yetib kelibdi. Qo'ylar, Mana, qo'ylar o'ta zo'r mana. Nihoyatda chiroyli ekan, a? Mana, jonivorlarni qaranglar, hammasi chiroyli, bir-biridan go'zal. Mana haqiqiy, akalar, noyoblardan, go'zallardan yetib kelibdi, akalar. Xudo xohlasa, qaysi qo'y yoqsa, метка ni qilib tashlaverasizlar, xudo xohlasa ishlaringizni bitirib berishadi. Pastdagi nomerlarda Telegram, WhatsApplar bo'ladi, xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqib, xudo xohlasa ishlaringizni bitirishlaringiz mumkin. Murodjon, Hammasini ushlasangiz, mana hammasi bir-biridan yemini chiroyli. yeb turganda tayyor mana. Mana haqiqiy zo'ridan boqaman deganlar aloqa chiqib turasizlar. Qanday o'ynab ko'rsatdi. Orqa boshini qaranglar, akalar, orqa boshi ham haqiqiy zo'r polvon narsa ekan, qaranglar, akalar. Yoshi ham yoshmi, Abrorbek, bu? Yosh, yosh, xudo xohlasa mana shular ham hammasi sherikda bir-biriga. Qarang, qo'y. Hop, bu yerda soni nechta edi? Soni 9 dona. Soni 9 bosh bu yerda. Soni 9 bosh. Mana shu bilan ushlaganmiz. Mana. Afg'onga chatishgan. Mana, akalar, qaranglar. Haqiqiy noyobidan boqaman deganlar. Ikki tishga Ikki tish jonivor to'nni qaranglar, to'ni ham Orqalarini ham chiroyli. ko'rsating. Orqa boshlari ham go'zal nihoyatda, mana qaranglar. Oyoq kengliklari, mana quyruqlari ochiq, akalar, xudo xohlasa. Qo'chqorni qo'shib, xudo xohlasa 10 yillab maza qilib boqib yuraverasizlar, akalar, qaranglar. Haqiqiy zo'rlardan, go'zallardan boqaman deganlar aloqa ochib ko'rasizlar. Xo'p, yeb ichishlarda muammosi yo'q, Abrorbek? Ishda muammosi yo'q. Bir hafta sinab olishaveradi. Olishaveradi. Bir hafta sinab olishaveradi, xudo xohlasa. Qo'ylari 80 plus. Xudo xohlasa 80 minusi yo'q. 80 plus. Mana, akalar, qo'ylar haqiqiy bir-biridan chiroyli. Abrorbek, kun ham isib ketyapti. Bu narxini nima deymiz, narxini, Abrorbek? Tashlarni ko'rsating bitta. Qarang. Tashlarni qaranglar. Mana Mana shunisi birinchi bo'g'oz. bet ekan. Omon. Bo'g'oz, ha? Ha. Ikki tish, to'rt tish ekan asosan. Ikki tish, to'rt tish, akalar, mana yozda yelim solib qo'ygan ekan. Xudo xohlasa yetib olishi yaxshi. 85 atrofida chiqaradi bu ya. Bo'yi. Ha, 80 plus olishaversin. Mana bo'yi lekin katta. Go'zalidan. Elekantidan. Tushiga alohida bilasizlar. Tushini qaranglar, tushi ham zo'r. Qo'chqorda ham yo'q bunaqa tush. Xo'p, Abrorbek, buni narxiga o'tamiz. Narxi nima deymiz bir joyga olgan odamga? Narxini qo'ysak, qarang, 8,5 ham, 9 ham qo'ysak ketaveradi. Biz obunachilarni o'ylagan holda 8 million ham qo'ymaymiz, bular. Necha million qo'y- 8 million pastda chiqarib beramiz. Nechi puldan qilib berasiz? To'qqiztasi 200 mingdan o'tib beraman. O'shanda qancha bo'ladi? 7 million 7 million 800 mingdan bo'ladimi? 7 million 800 mingdan, akalar, mana bunaqa quyruqlari ochiq, oq yuz variantlarini, akalar, xudo xohlasa qo'yib qo'yaman degan akalarimizga bemalol. Mana, akalar, qaranglar. Qulog'i ham haqiqiy hamda shalpon quloq, qaranglar. Qulog'i ham Shu ham ketadi. 20 plyus dedingiz, a? Ha, 20 plyus. Mana. Qaranglar, akalar, xudo xohlasa qushlarga alohida ahamiyat berasizlar. Haqiqiy Mana shu ham 50 kantadan boqaman deganlar bo'g'oz bo'lishi mumkin. 50 50 a? Ha, 50 50. Qo'chqorlarning bo'lsa, akalar, qo'shib olaverasizlar, xudo xohlasa, mana shu narsaga olaver ekansizlar, xudo xohlasa. Xo'p, Abrorbek, bitta chiroyli qilib o'tib bering. Xayr sunnatiga, xudo xohlasa. Bitta Obuna o'taman odam. obunachilar uchun. Ha. Yana bitta o'taman, lekin chiroyli qilib o'taman. Chiroyli qilib o'tib beringchi. 100 ming emas, 200 mingdan o'tib beraman yana. Shunda 7 million 600 mingdan olsin, dastavkasini Vodiy bo'yi Toshkentgacha O'zbekiston bo'ylab bor, kelishilgan xolos. Tanlab olish qanday bo'ladi? Tanlab olishga ozgina plyusi bo'ladi. Savdosi bor. Savdosi bor. Hammasini olgan odam yutadi. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsa. Akalar, xudo xohlasa, tanlab olishga savdosi bor ekan. Hammasi bir joyga ketsa 7 million 600 ming so'mdan, ha? 7 million 600 ming so'mdan, akalar, ketaverar ekan, xudo xohlasa. Akalar, kimga qiziq bo'lsa, ekrandan nomerlarga shoshilib aloqa qilaverasizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar, bizda endi keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda endi ikkinchi partiyamizga mana bunaqa oyoq qo'llari uzun-uzun Arashan порода sovluqlar ekan. Akalar, erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Chiroyli qilib, akalar, sizlarga yoritib beramiz. Abrorbek, ikkinchi partiyamizga son nechta bu yerda? Ikkinchi partiyaga soni 8 dona. 8 bosh. Savdosi bo'lib terilib turibdi, akalar, qaranglar. Quyruqlari ochiq, yuzlar oq yuz variantlardan. Qaranglar, akalar, oyoqlari stakan tuyoq, hammasi mana bunaqa Rangi qo'llari birinchi цвет da hammasi. Birinchi цвет da mana bunaqa. Hammasi bir-biridan chiroyli, go'zal variantlardan ekan, Abrorbek. Ha, zo'rlaridan, Ha, qaranglar. yoshlaridan. Yoshlari qanaqa, Abrorbek, bo'ladi? Hammasi to'rtish. Bir marta bolasini olingan. Hammasi o'rtishi? Ha, hammasi. Hammasi o'rtish, mana bunaqa limuzinlardan bor ekan, akalar, qaranglar. Цвет i haqiqiy yetib kelgan bugunga. Zo'r ekan haqiqiy цвет lari, qaranglar. Abrorbek, bo'g'oz bormi ichida bularni? Ular 50 50 ular. 50 50, akalar. Qo'chqorlaring bo'lsa, qo'shib, akalar, xudo xohlasa uzoq yillar boqib yuraverasizlar mana. Haqiqiy noyoblardan boqaman deganlar bugun aloqada bo'laverasizlar. Qo'yni qarang uzunligini. Qo'yni qarang, gazi kuchli ekan jonivorni. Mana yuzlarini qaranglar. To'nini qaranglar, to'niga ishqiboz bo'ldim, Abrorbek buni. Yoshligi olib turar ekan, simjim ekan. Odamni qo'liga tushmagan ekan, Abrorbek bu. Mana jonivorni qaranglar. Hammasi o'ynab turgan mana bunaqa yosh variantlardan ekan, akalar, xudo xohlasa. Soni ham 8 dona. Soni ham 8 bosh. Tishlari garantiya bor. Mana bular, Abrorbek, yelim tashlab qo'ygan ekan bittasi. 50 50 olishaveradi. Mana buni ham tagida yelim bor ekan, akalar. Menga ko'zimga ko'rindi. Mana, akalar. Hech qo'y yo'qsa, метка ni qilasizlar, bemalol, akalar, aloqa chiqaverasizlar. Buni bironta bitta bitta olsa ko'rinadi. Bitta mana bitta bitta. Abrorbek, tishini ham ko'rsatib qo'ying shuni. So'z isbotini bo'lsin. Mana ikki to'rt tishga chiqyapti. Hammasi to'rt tishga olishaveradi. To'shini qaranglar, to'shlari nihoyatda chiroyli. Orqa boshlari ochiq, quyruqlari ochiq, haqiqiy e'tiborchi ham zo'r. Bo'y-bastini aytdikmi, Abrorbek? Bo'y-bastlari 85 плюс минус. 85 плюс минус ga olaverasiz, Lekin hurmatli. 80 dan kami yo'q. 80 dan kam yo'q. 82 dan 87 gacha. Aha. Mana, akalar, xudo xohlasa 80 dan lekin kami yo'q ekan. Xo'p, xudo xohlasa, akalar, aloqa chiqaverasizlar. Qaysi qo'y yo'qsa метка ni qilib. Rangini qarang, Murodjon. Abrorbek, buni narxi nima deymiz, Abrorbek? Narxini o'sha narxda ketaveradi bular. 76 dan. 76 dan ketaveradi. Endi buni Chunki ikki partiya qilib chiqardikda. Endi partiya tushgani sari narxi ham tushishi kerak. 100 mingdan tushaman. Сразу aytganingiz 100 ming. Yana 100 mingdan tushing. Siz yarashmang. Yaxshi aytdim. Yana 100 mingdan meni gapimni oling bir. Ha, mayli ketsin. Hammasini olgan odamga? Olsin. Mana, akalar, xudo xohlasa 7 million 400 ming so'mni olgan odamga 8 bosh hammasi ketaverar ekan, mana, akalar. Bosh hammasi salginadi. Mana haqiqiy hammasi, xudo xohlasa, yosh variantlardan, tozalardan boqaman deganlar, akalar, aloqada bo'laversa, xudo xohlasa. Mana, xudo xohlasa, olib daromadini qilinglar, akalar. Mana maslahat beraman sizlarga, akalar. Haqiqiy zo'rlaridan, tozalaridan yetib keldi mana. Xo'p, Abrorbek, xudo xohlasa hammasini olgan odamga xayr sunnatga o'tib berasiz yana. Ikki partiyani olsin, chiroyli qilib sunnatiga o'tib beraman. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Xo'p, Abrorbek, xudo xohlasa bitta-ikkita ham sotilaveradi. Sotilaveradi. Telefon qilishaveradi. Xayri bor. Savdosi bor. Savdosi ham bor, xayri ham bor. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Agar qaysi qo'y yo'qsa, bemalol метка ni qilashaverasiz, xudo xohlasa ishlaringizni bitirib berishadi. Xo'p, bizda so'nggi partiyamidi bu? Akalar, bizda so'nggi partiya ekan. Ketkazgan masalaga rozi bo'lasizlar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'lasiz. Abrorbek, obunachilarga nima deymiz? Laykni bosib tursalar, xudo xohlasa shunaqa qo'ylardan 100 talab, 200 talab uylarga sig'may ketsin, xudo xohlasa. Bonuslardan ham chiqaramizmi, Abrorbek yana? Bonuslar chiqaradi, yangi qo'ra ochildi, xudo xohlasa. Yangi partiyalar har kuni keladi. Obunachilar kelaversin, zakazga tashlab beriladi, ishlarni bitirib beraman. Bo'ldi.